Salam dostlar barchaga. JavaScript masalalari ishga doir video darslarimiz davom etadi. Bugungi darsimizda biz zero max masalasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bo'lmasa boshlasak. Xo'p, zero max'ni tanlaymiz. Endi xo'p, oldin masala shartini yaxshilab tanishtirib o'taman, keyin bo'lsa kod yozishni boshlasak bo'ladi. Xo'p, return a version of the given array. Each zero value and the array is replaced by the largest odd value to the right of the zero in the array. If there is no odd value to the array of the zero, leave the zero as a zero. Xo'p. Nima deyapti? Ya'ni biz shunaqangi arrayni return qilib yuborishimiz kerak. Arrayda nollar bo'lsa deyapti. Ya'ni bu yerda aytgan replace it, ya'ni almashtir by the largest odd value to the right of the zero in the array. Ya'ni arraydagi arrayda bir to'rtta nol raqam bo'lsa, uning o'ng tomonidagi eng katta 90 bilan uni almashtirib qo'y deyapti. Mabodo 90 bo'lmasa, nolni o'zi qolaversin deyapti. For example, 0 5 0 3 birinchi example'ni ko'ryapmiz. Ko'rishimiz mumkin. Birinchi 0 bor, birinchida kelyapti. Undan keyin 5 kelyapti, ko'rishimiz mumkin. Undan keyin bu qolgan arrayni qolgan elementlariga qaraymiz. Ichida eng katta 90 qaysi? Ko'rishimiz mumkin. 5 ekan. Shuning uchun 0 o'rniga 5 yozaman. Keyin yana 5. Keyin yana 0 kelyapti. Undan keyingi elementlarga qaraymiz. 3 bor faqat. Bor yo'g'i 3. Shuning uchun o'ng tomondagi elementlarga qaraganimiz uchun 0 ni 3 ga almashtiramiz va undan keyin yana 3 kelar ekan. Menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni arrayda 0 lar bo'lsa, o'ng tomondagi eng katta odd value, ya'ni eng katta 90 ga qaraymiz va 0 ni o'ng tomondagi eng katta 90 ga almashtirib qo'yishimiz kerak ekan. Bu 0 da birinchi 0 da qaradik. Qolgan 3 ta elementiga eng katta 95, keyingi 0 da o'zi bitta element qoldi. Bu ham bo'lsa 3 ekan. Ko'rishimiz mumkin. Xo'p, nima qilamiz? Endi masalaga algoritm yozishni boshlasak bo'lardi. Bitta let max barobar 0 degan o'zgaruvchi ochib qo'ysam bo'ladi. Endi bizga hozir eng ma'qul bob variant arrayning oxirgi elementidan aylanib chiqish. Xo'p. For deyman. Let i barobar namus nokta length minus 1 deyman. Bu bizga arrayni oxirgi elementi namus length minus 1 olib beradi. Namus length minus 1. Agar eslaringizda bo'lsa, for siklda aylanganimiz uchun yana oxirdan boshlab aylansak i barobar namus length minus 1 dan boshlab aylanamiz va i katta yoki teng 0 bo'lishi kerak va i minus minus deyman. Xo'p. Ya'ni eni qiymati bittaga kamayib ketadi. Endi nima deyman? Shu joyda shart beramiz. If deyman. Nima bo'ladi? Namusni ikkinchisini foiz 2 ga bo'lganda. 2 ga bo'lganda qoldiq 0 ga teng bo'lmasa, ya'ni qoldiq 0 ga teng bo'lmasa degani bu albatta qoldiq 1 ga teng bo'ladi degani. Qoldiq 0 ga teng bo'lmasa deyman. Xo'p. Shu max barobar mezni bilamiz. Max degan metodi bor va endi ikkita narsani solishtirib ketishim kerak. Max bilan namusni ikkinchisini oxiridan boshlab. Ya'ni mezni maxi bizga o'sha bir nechta sonlarda eng kattasini qaytarib beradi. Ko'rishimiz mumkin. Xuddi shu joyda bu yerga yozaman. If namusni ikkinchisini foiz 2 ga bo'lganda qoldiq 0 ga teng bo'lsa, shu joyda nima qilaman? Namusni ikkinchisini max ga tenglab ketaman. Bir daniga. Va shu joyda return qilib qaytarib yuborishimiz kerak. Return namusni berib yuboraman. Arrayni ishlatib ko'rsak,
Hop, bizde kamchiliklar bor ekan. Hop, nima deyapti? Bu yerda xato ketdi. Ya'ni namusda ensini 2 ga bo'lganda qoliq 0 ga teng bo'lmasa, max barobar mezni max bilan namusda ensini berib yubordim. If namusni ensini bu 2 ga bo'lganda qoliq 0 emas bu yerda shu joyda masala sharti bo'yicha namusni ensi 0 bo'lgan holatni tekshirib ketishimiz kerak aslida. Bu yerga ozroq anglashilmovchilik bo'libdi. Ya'ni bu yerdan kelyapti orqadan arrayni aylanib. Xo'p, arrayni aylanib kelgandan keyin hozir bir yechimni ko'rsak, namusni ensi 0 ga teng bo'lsa bo'ldi. O'xshadi bizda. Endi tushuntirib o'taman hozir. Bu yerda kelyapti. 0, 5, 0, 3. Kelyapti. I barobar namus length minus 1. Bu 3'ge teng. O 3'ten boşluğa aylanıp geliyordu. I katta yok teng 0. I minus minus diye. 0 keldi. 0 deyip ben. 3 kelyapti. Ayt yapma. Namusni ensini 2 ga bo'lganda qoldiq 0 emasmi? Hatto 3 ni 2 ga bo'lganda qoldiq 1 ku. Mana bu joyni shunchaki 1 ga o'zgartirib ketsak ham bizni birov urushmas ekan. Mana bu joyni 1 yozib ketsak ham farqi yo'q. 3 kelyapti. Mana bu 3 keldi. Hakikaten 2 ga bo'lsa qoldiq 1. Bu yerda maksni nechiga teng bo'ladi? Shunda 3 ga teng bo'ladi. Keldi. Maks qiymati 0 dan 3 ga o'zgardi. Keyingi yana for sikli keyingi aylanadi. 0 bu yoqqa tushmaydi, ikkinchi f ga kiradi. Namusni ensi haqiqatdan ham 0 ga teng, chunki keyingi element bu bo'ladi, 0 ga keladi. 3 0. Namusni ensi 0 mi? Namusni ensiga maksni tenglab ketadi. Maks bizda 3 idi. Mana bu 0 ni o'rniga 3 ni yozib ketadi. Xuddi shunaqa keyin 5 keladi. 5 ni 2 ga bo'lsa haqiqatdan qoldiq 1. Mezni maks bilan namusni ensi bilan maksimumni solishtirib ketadi. Ko'rishimiz mumkin. Endi solishtirgandan keyin albatta bu yerda ko'rishimiz mumkin. 5 katta 3'ten. 5 3'ten katta bo'lgani uchun max 5 ga teng bo'lib qoladi. Ondan keyingisi element 0 bo'lgandan keyin max 1'ga 5 yozildi. 0 0 0 ni o'rniga avtomatik tarzda yana 5 ni yozib yuboradi. Ko'rishimiz mumkin. 5 5 3 3 ya'ni bizga shu yechim qaytyapti ekan. Menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Masala oson edi. Shunchaki shartiga yaxshilab tushunmoqchimiz kerak. 2 ga bo'lganda qoldiq 1 bo'lsa maksimum topa olamiz va ensi orqadan kelganda namusi ensi 0 bo'lib qolganda shunga undan keyingi elementlarni ichidan 90 bo'lgan eng kattasini unga almashtirib qo'yishimiz kerak ekan. Xo'p. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darsimizda Mo 14 masalasini birgalikda ko'rib chiqar ekanmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.